G'ofur Rahimov haqidagi mishmishlar qanchalar rost? G'ofur Rahimov 72 yoshda. U Wikipedia ma'lumotlariga qaraganda jinoiy guruh boshlig'i sifatida qayd etilgan. 47 nafar jinoiy guruh yana qo'lga olindi. Samarqand viloyatida 47 nafar jinoiy guruh a'zolari qo'lga olinib, O'zbekistonda kriminogent tadbiri qachon tugaydi? Avvalambor assalomu alaykum aziz obunachilar, sizlar bilan Kamina Hamroqulov Mirolim. Siz Uzbom TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Aziz obunachilar, oxirgi xabarlarimiz juda ham qiziqarli bo'lib qoldi chog'i. Chunki ushbu videorolikimizdan oldingi videoroliklarni prosmotrlaridan yoki like va kommentariya izohlaridan bilib olishimiz mumkin. Dunyo bo'yicha, ya'ni O'rta Osiyo bo'yicha biz 2-chi o'ringa ham chiqishga ulgurdik. Albatta, sizni qo'llab-quvvatlashingiz va sizlarni obuna bo'lishingiz bilan. Yanada qo'llab-quvvatlashda davom etasiz degan umiddaman. Biz sizlarga tasdiqlangan va hozirgi kunda sizlarga qiziq bo'lgan xabarlarni chiqarishda davom etamiz. Ushbu videorolikimizga tayyor bo'lsangiz, videorolik ostiga like bosing. Qani unda biz boshladik. Samarqand viloyatida ham tadbir davom etmoqda. 47 nafar jinoiy guruh a'zolari qo'lga olindi. Bu haqida Samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasi ma'lum qildi. Ushbu ma'lumotga qaraganda, Samarqand viloyatida ham respublikamizni boshqa viloyatlari singari dolzarb 40 kunlik maxsus profilaktik tadbirlar doirasida jinoiy guruhlar a'zolari qo'lga olingan. Xususan, maxsus xizmat va huquq-tartibot idoralari tomonidan o'tkazilgan reyd tadbirlari davomida Samarqand viloyatida 47 nafar jinoiy guruh a'zolari qo'lga olinib, ularni 6 nafariga nisbatan jinoiy ish qo'zg'atilib, 25 nafariga esa ma'muriy tartibda qamoqqa olingani aytilgan. Reyd tadbirlar davomida ushbu shaxslardan giyohvandlik va psixotrop vositalari, sovuq qurollar, kastet, bita va boshqa uskunalar topilgani aytilmoqda. Protsessual tartibda rasmiylashtirib, ularni qo'lga olishgan. Hozirda maxsus reyd tadbirlari davom etayotganini ham aytib o'tamiz. Butun O'zbekiston bo'ylab jinoyat, huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olish sodir etilgan yoki sodir etilishi mumkin bo'lgan, shuningdek, tayyorlanayotgan jinoyatlarni sodir etilmasligini oldini olish uchun dolzarb 40 kunlik keng qamrovli tezkor profilaktik tadbirlari doirasida Buxoro viloyatida ham 38 kishi qamoqqa olindi. Bu haqida viloyat ichki ishlar boshqarmasi xabar berib o'tdi. Tezkor tadbirlar davomida viloyatda sodir etilib fosh etilmasdan qolgan 22 jinoyatlar issiq izidan fosh etilgan va qidiruvda bo'lgan 31 nafar shaxslar qo'lga olingan. Bundan tashqari, bitta odam o'g'irlash va bosqinchilik, 8tasi giyohvandlik hamda kuchli ta'sir qiluvchi psixotrop dori vositalari bilan qonunga xilof ravishda muomalaga kiritish va 2ta noqonuniy ov quroli saqlash hamda 9ta boshqa turdagi jinoyatlar aniqlanib, mazkur jinoyatlar gumon qilinuvchi shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasining Jinoyat kodeksining 137, 164, 168 276, 251 va 248 moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, mazkur shaxslarning 5tasiga qamoqqa olish hamda 15tasiga boshqa turdagi ehtiyot choralari ko'rilgan. Shuningdek, reyd tadbirlar davomida 98 nafar shaxslar bilan manzilli profilaktik ishlar olib borilib, kriminogent vaziyatga ta'sir qiluvchi 38 nafar shaxslarni ma'muriy qamoqqa olishgani aytilmoqda. Shu bilan birgalikda ijtimoiy tarmoqlarda va odamlar orasida esa O'zbekiston Respublikasining Professional Boks Federatsiyasining vitse-prezidenti, butun jahon boks kengashining WBC oliy kengashi a'zosi G'ofur Rahimov qidiruvga berilgani haqidagi gaplar tarqalgan edi. Tarmoqda aytilayotgan gaplarga qaraganda, Rahimov O'zbekistonni tark etgan va qidirilmoqda. Qalampir.uz'ning huquq-tartibot organlarining manbasiga qaraganda ushbu xabar rad etilgan.
Ayni vaqtda esa ijtimoiy tarmoqlarda shu kunlarda G'ofur Rahimov Toshkentda bo'lib turgani, oilasi bilan emin-erkin yashayotgani haqidagi dalil qiluvchi videoroliklar tarqalgan. G'ofur Rahimov 72 yoshda. U Wikipedia ma'lumotlariga qaraganda jinoiy guruh boshlig'i sifatida qayd etilgan. Bu qanchalar haqiqat yoki yolg'on, biz buni tasdiqlay olmadik. 2012-yilda AQSh federal qidiruv borasida Rahimovni biznesi bilan qiziqib, o'zbekistonlik tadbirkorlar sobiq SSR davlatlariga kelgan jinoyatchilarni o'z ichiga olgan. Birodarlar doirasidagi jinoiy guruhining yetakchilaridan biri deb hisoblashgan. Va shu orada G'ofur Rahimov ham yaqinda bo'lib o'tgan WBC turnirida, O'zbekistonda bo'lib o'tgan ushbu turnirda ham G'ofur Rahimov tashrif buyurgan va u yerda oldi qatorlarda turganini ham tasmada ko'rishimiz mumkin. Aziz obunachilar, shuning bilan ushbu videorolikimizni o'z yakuniga yetkazaman. Hozirgi kunda davlat tomonidan kriminogen tadbirlar jiddiy davom etmoqda va ushbu tadbir tez orada ham yakunlanishi mumkin. Faqatgina o'sha kriminallarni barchasini bartaraf etishmaguncha. Siz bizni videoroliklarimizni ko'rishda davom eting, tasdiqlangan xabarlar chiqarishda davom etamiz. Videorolik ostiga like bosing va kanalga obuna bo'ling. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha sog' bo'ling, omon bo'ling.